Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping videomiz sotiladigan bitta Qirg'izistondan kelgan sigirimiz, keyin bitta bo'g'ozimiz, keyin bitta echkimiz bor, 3ta bolali echkimiz. Shularning ahvolini aytib o'tiladi. Videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga juma, muborak kun sanamiz. 7 aprel 2023 yil, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Uzoq yaqinda telefonlashganlar orasida ko'rib turgan nomlaringni oxirida o'zlagat bo'ldilar. Qiziqqanlarga egizaychi 3ta bolali echki, boshqachasidan bunaqa sigirimiz, bolasi xonajilidan Qirg'izistondan kelgan, u pechatlari bilan bor. Bo'g'ozimiz o'zimizning esim bo'lsa kerak. Pechati yo'q. Yaqin bo'g'oz, qani o'zam boshladik. Birinchi bo'lib bo'g'ozdan sigirdan boshlaymiz. Sigirdan boshlaymiz. Bo'yi 1.35 atrof chiqadi, bo'yi. Taxminan 1.35 atrof chiqadigan. Bolasi xonajidan ekan. Bolasi xonajidan 1 haftalik bolasi. 1 haftalik bo'lgan ekan. Uni haqiqatda kuchli ekan, yo'g'on ekan. Men Qirg'izistonning mollari o'zi yo'g'onroq bo'ladi. To'g'risi yelini oqidan tutib. Qo'yoq-da. Ust qo'yoq. Nechta litr? Yerasa yuvosaman. Nechta litr usti bor buni? 10 ta usti. Paxta yozgan. Hozir beryapti. 10 ta beryapti. Ha. 10 litr sut. Bolasi ham endi sog'ib olibdi-da ertalab. Sog'olangan holati bu. Sog'olangan holati. Sog'olangan holati u bo'shab yotdi haqiqatda. Xo'sh, 10 litr sutga beriladi. O'sha tovush baland, lekin polvonligi polvon. Nechinchi bolasi yonida? 6-ta yurak, ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Yurak 6 yurak. 6 yurak. Ko'rgansiz-a? Xo'sh, yurak 6 yurak, yurish turishini ko'rib turibsizlar, yurish turishida ko'rinishda nuqsoni yo'q, xohlasa, yebit salomligi ham molda ayib yo'q, a? Yo'q, hamma yo'g'i zo'r. Molda ayib yo'q, nuqsoni yo'q, xohlasa. Xo'sh, yurish turishini ko'rib turibsizlar, lekin tovush kuchli, xohlasa, uzunligi ham uzun, janavar, echkilar ham dahshat ekan, janavar. Pulini nech bo'lsa kerdi? Pulini arzon qilib. 17 million ham bor. 17 ham bor. Ha. Dastaka. Dastakasi bor. Vodiy bo'ylab dastakalar ichida 17 million so'm ham bor. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi? Kelishiladi. Xo'sh, bolasi xonajinidan deganlarga, bolasi xonajinidan ozgina-ozgina savob beramizmi taqriga? Taqriga savob beramiz. Ko'ramiz. Telefon qilasizlar, bolasi xonajinidan axtarganlarga mana ikkinchi sigirimiz. Birinchi bo'lib ko'rsatdik, keyin savob beramiz. Oxirida savob beramiz. Xo'sh, yurish turishini ko'rdinglar, yurish turishida ko'rinishda nuqsoni yo'q, xudo xolasa sutga. O'raligi ham rafaqura, nimani bo'lsa yuvoradi. Yuvoradi. Limon qilasizlar, kelishlar, xudo xolasa endi bo'g'ozni ko'rsatamiz. Bo'g'oz deganlarga nima ekan bu ham, yana ancha tashab qopti. Xudo xolasa 5-6 kunda tug'adi. Bo'yi buni endi 1.30 ga yaqin chiqadi, 1 kun ham 5 dan oshiroq, mana shu 1.30 atrof chiqadigan. Ko'zlari qizil, olib birodalardan. Tutalari ham chiroqli ekan, lekin yelan oqidan. Bu nechinchi sinf tug'adi? Bu 2-chi sinf tug'adi. 2-chi sinf tug'adi. 4 yurak, yosh narsa. Yuragi 4 yurak, tug'sa 2-chi sinf tug'adi. Xohlasa, mollayib yo'q. Ayib yo'q. Nima o'zi? Yurish tushining bilan kelib tur turing. Yaqin qolgan xohlasa. Kunli qolganda, ha? Kunli qolgan. Kunli qolgan bo'g'ozlardan qo'qonni ham ancha katta bo'lib, yelinni ham ancha tashab qopdi. Mollayib yo'q, xohlasa. Mana yaqin bo'g'oz olaman deganlarga yaqin bo'g'oz, xohlasa kunli qolgan bo'g'ozlardan 92 sent tug'adi, yuragi 4 yurak deyildi. Puli necha pul? Buni necha kam bor? 13 million so'm kam bor. Bu yer dastatlar vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab beriladi? Beriladi. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda vodiy bo'ylab aytilgan narxlarda dastakasi bor. Telefon qilasizlar, 13 million so'm kam bor. Yurish turishini ko'rdinglar, qaytara oling. Yurish turishi, ko'rinishda xohlasa ayib yo'q. Nuqson yo'q, xudo xolasa moldan. Shu ro'zg'or bob sigir bo'ladi, lekin yelani yaxshi ekan, sog'liq ekan, molda eti ham yaxshi ekan, polvon ekan. Uydan chiqdim. Uydan chiqqan. Uydan chiqqan variantdagi mollar. Telefonlashib ko'rasizlar, xudo xolasa kelishlar. Xo'sh, mana endi echki navbat. 3ta bolasi bor. Bular necha kunlik bo'ldi bolalar, dadalar aka? 5 kunlik. Janavar. Kindilar ham turibdi. Bular bolalar nima? Ich o'yim taka. Ich o'yim taka. Yosh chi nasin? Yosh. Mana ikkinchi bola. Ikkinchi bolasi. Mana shular yonidagilar ikkinchi bolalar, egizaychi echkilar, sutchi suti, sog'liyatmi? Oldin ichida 2 ta tuqqan. Suti 2 litr tosib, 2.5 litr. Sog'liyatmi? Sog'liyapti. 2 litr atrof 2 litr atrofida sog'liyapti. Xo'sh, bolalar uchlasi ham taka. Janavarlar chiroqli qilgan bolalar endi dadil to'g'risi ko'p do'stlar. Endi ular qo'yib olibdi, qochib ketib qolmasin. Puli nechta pul? Puli 5 million. Kami bor. Kam bor. Bu yo'lda dastlab yalibsizlar. 4.5 deng. 4.5 kam bor deng. Bular? Bu
bu narsalar uchun 4 yarim qilib beraman. Do'xlasi kam bor-a? Kam bor. Kelishlar yaqa. Vodiy bo'lib bor, 4 yarim million so'm kam bor. Endi bu ko'rib turishlar, anchadan beri echki chiqarmagan edik boshqachalaridan. Yana seni yaxshi tutib beradi ekan-a, endi shu 2 litrdan oshirayotgan bo'lsa. Yana va. Echki olaman deganlarga xulosa yaxshi variant degan eng qiziq. Balkini yishini ko'rib qo'ysin. O'raligi xo'p. Xulosam ayb yo'q ularda, ison yo'q-a. Sodir uradimi? Sodir uradi. Sodir uradi deyman. Shunda chup tema haydamaydi. Chupay bilan kirib ketadi. Chupay bilan kirib ketyapti haqiqatda. Telefon qilasizlar. Bolalar ham ancha dadilib qolgan, yugurib yuribdi qani. Qarasizlar. 5 kunda bolalar juda dadil bo'lib. Telefon qilasizlar, echki olaman deganlarga bolasi 3 tasidan. Boshqachasidan ekan. Telefonlashirasizlar, xulosa kelsa yelindi. Yelindan ko'rib qo'yaylik. Sizga de yelinga o'xshab, u ham oq yelin chiroqroq ekan janoblar. Eng qizig'i 2 litr ham. Ay, shivan ketdi. Aytdim, echil bo'ladi lekin. Anchancha ish bo'lmaydi. Telefonlashirasizlar, kelishlar, echki olaman deganlarga echki mana 3 tasidan bolasi sigir olaman deganlarga Qirg'izistonniki, bittasi uni o'zimizniki. 94 Echkiga alohida nomer aytilayotganchilik, echkiga nomer 94 94 602 10 81. Ko'rib turgan nomerlarni aytib o'tildi. Shu echki olaman deganlarga shu nomer. Sigirlarga lekin boshqa nomer aytiladi. Xohlasa telefon qilasizlar. Xo'sh, mana sog'ilishlarini ko'rib qo'ysak, faqriga sog'ayapti endi ozgina ozgina. Mana so'rovdan bitta sog'ilaman. So'rasan, bir xil chiqadi, so'rasan. Bir xilda chiqadi so'rovdan. Mana ko'rib berish, so'rasan. No savolingan paytda deyildi. Xohlasa yoshlik yuvosh. Erkak shayol tanlamaydi. Pulni nech bilan aytdingiz? 17 million. 17 million. Kam 16 desa-chi, kam bo'laveradimi? 16 kam bor desa-chi. Bo'laveradi. 16. Nazarlar uchun orzolasiz. Xohlasa bu bo'laveradi. Tortishmaymiz desan sipobdi. Bungacha bunga. Unaki desa bo'ladimi? Yo'q. Unaki ham deydi. Unaki yarim. Unaki yarim million so'm kam bor. Xohlasa kelishlarda telefon qilasizlar. Endi esdan chiqib qolibdi. Tortish buni unaki yarimmi? Buni 16 million so'm kam bor. Yana kelishtiribroq beriladi. Yana telefon qilsang, xohlasa mana shunga o'xshagan bog'oz olaman yoki Qirg'izistondan kelgan bunaqa chiroqliq mallasidan olaman. Mallashvetlarga o'xshaydigan chiroqliqni olaman deganlarga videoni podlistga qo'yib olsalaring, endi echki olaman deganlarga echki ham bor. Podlistga qo'yib olsalaring, axtarganlar yordam bo'ladi. Keyinroq yuribdiganlarga ko'proq mollar bo'ladi. Mol, shu sigir, bo'g'oz. Shunga o'xshash mollar bo'ladi. Telefonlashaverasizlar. Echkilar endi kamdan-kam chirib bo'ladi. To'g'risi, echkini endi chirib bo'lganini chiqarib qo'ydik, alohida nomer ham qo'ydik. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon nomerda ayting. 95-lik. 017. 58-58. 58-58. Ko'rib turgan nomerlar aytib o'tildi. Telegram bu boshqa nomerda bor. Aytasiz buni. 93-lik. 781. 99-79. Telegram bor. Bu ikkinchi nomerga yozsalar ham bo'ladi. Birinchi nomerga. Xo'sh, hozir aytilgan birinchi nomerga telefon qilsa ham bo'ladi, mollarga, echkilarga aytildi nomer. Telefonlashasizlar, xudolasi arzon qilib kelishtirib beriladi, hammasini kam bor aytilgan narxlarda. Echki to'g'risi anchadan beri shunday turadi, ko'pchilik so'rardi, echkini olaman, mana chiqar deganlarga yaxshi variantdagi 3 ta bolasi bor echkilarimiz, sigir bo'g'ozliklarga, mana sigirlarim yaxshi variantdagi mollar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.